Har bir sohada raqamlashtirish tizimining joriy etilayotganligi muammolarning hal etilishiga asos bo'lmoqda. 2020 yil may oyidan boshlab respublikamizning barcha hududlarida, jumladan Toshkent shahrida ham tabiiy gaz nazorati va hisobining avtomatlashtirilgan tizimini joriy etish loyihasi doirasida amaliy ishlar boshlab yuborilgan edi. Xo'sh, hozirda bu borada qilingan ishlar qanday samara bermoqda? Muxbirimiz tayyorlagan navbatdagi reportaj ayni mavzuga qaratilgan. Hudud gaz aksiyadorlik jamiyati tomonidan jismoniy shaxslarga tabiiy gazni sotishni raqamlashtirish borasida qanday ishlar olib borilmoqda? Tabiiy gazning sarfi va uning sarfiga yarasha to'lovlarni yuritish ishlari onlayn tizimda olib borilyaptimi? Bugungi kunda aholi xonadonlarining qancha qismi raqamlashtirilgan tizimga o'tdi? Ushbu tizim hozirda o'z samarasini beryaptimi? Biz aynı shu va boshqa savollar bilan Hudud gaz aksiyadorlik jamiyatining jismoniy shaxslarga tabiiy gazni sotish boshqarmasi boshlig'i Bahodir Vahobovga yuzlandik. Har bir xonadonda tabiiy gaz sarfi va uning sarfiga yarasha to'lovlarini hisob-kitobini yuritish bu onlayn tizimida albatta mana shu masalalar o'rtaga qo'yilgan va shu masalalar bo'yicha hozirgi kunda biz qariyb 3,5 milyonga yaqin iste'molchilarni qamrab oldik. Oldingi davrlarga qaytadigan bo'lsak, bir paytlar bizda tizimimizda 500 ta xonadonga hovlili uyga bitta nazoratchi xizmat ko'rsatardi. Ko'p qavatli uylarda 1000 ta xonadonga bitta nazoratchi biriktirilgandi. Shu tizim joriy qilingandan keyin bizda shtat birliklar optimizatsiya bo'ldi. Ya'ni bu tizim to'g'ridan-to'g'ri iste'molchi bilan bizni o'rtamizda shaffoflikni yuzaga keltirdi. Avvallari iste'molchi gazdan qarzdor bo'lsa yoki pulini o'z vaqtida to'lamasa, gaz tizimidagi xodimlar bilan o'zaro ziddiyatli holatlar kuzatilardi. Gazni sotish raqamlashtirish tizimiga o'tganidan so'ng shu kabi tabni xira qiladigan holatlarni oldi olindi va bu boradagi ayrim qog'ozbozliklarga chek qo'yildi. Eng afzal tomonlarini sanab o'tadigan bo'lsak, birinchidan iste'molchida hech qachon noreal qarzdorlik yuzaga kelmaydi. Eng muhimi. Ikkinchidan iste'molchini o'zi to'lov madaniyatini o'zi olib boradi, o'zi yuksaltirib boradi. Uchinchidan iste'mol madaniyati yuzaga keladi iste'molchida. Ya'ni u har kunda sarf qilayotgan iste'mol hajmini o'zi onlayn tizimda telefonida ko'rib turadi. To'rtinchidan biz iste'molchini xabardor qilib turamiz. Iste'molchida nima shakllanadi? Birinchidan iste'mol madaniyati shakllanadi, ikkinchidan hisob kitobini o'zi aniq va ravon olib boradi. Ushbu tizim shunday tizimki, iste'molchi gaz uchun pul to'ladimi? Ma'lum bir soatlarda emas, kichik soniyalarda dasturda ko'rinadi va bu orqali iste'molchiga to'g'ridan-to'g'ri SMS keladi, deydi mutaxassis. Minglab iste'molchilar to'lovni amalga oshirsa, mana shu to'lovlar hammasi qamrab olinaveradi. Xuddi shunday iste'molchini yoqayotgan tabiiy gaz hajmlari ham har 3 sekundda bizga iste'moli kelib turadi. Ya'ni iste'molchi nechta iste'molchi shu 3 sekund mobaynida qancha gaz sarf qildi, qancha gazi bizni dasturimizga kelib tushdi, buni ham aniq va ravshan ko'ramiz. Ha, avvallari bu tizimda muammoli holatlar ko'p edi. Ya'ni iste'molchiga noreal bo'lgan qarzdorliklar kelib qolar, bu esa ularning haqli e'tirozlariga sabab bo'lardi. Hozirda onlayn avtomatlashtirilgan tizim o'zining ijobiy samarasini bermoqda. Natijada fuqarolarning uzog'i yaqin, mushkuli esa oson bo'lmoqda.